Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ovoz bormi? Iltimos, menga yordam berib yuboringlar. Ovoz bormi? Meni eshityapsizlarmi? Azizlarim, ovoz bormi? Meni eshityapsizlarmi? Ovoz bormi? Azizlarim, meni eshityapsizlarmi? Ko'rinyapmanmi? Hammasi joydami? Ha, bor, ovoz bor. Katta rahmat. Ha, ovoz yaxshi. Katta rahmat. Marina, ya rada vas vidit. Hammasi yaxshi, molodsi. Molodsi, katta rahmat. Azizlarim, bugun sizlar bilan jonli efir qilishimizni sababi pul bilan bog'liq bo'lgan savollaringizga javob berish. Va bugun men sizlardan olgan savollarni o'qib chiqaman va har biriga javob berib chiqaman. Agarda vaqtimiz ortib qolsa, sizning savollaringizga ham javob beraman. Lekin diqqat bilan kelgan savollarga berayotgan javoblarimni eshitsangiz, o'zingizni ham savolingizga javob topasiz. Xo'p, demak, birinchi savolni o'qiyman. Bu savolni Dilshod B degan obunachimizdan kepti. Savol: qancha harakat qilsam ham ko'p pul topa olmayapman, deb yuboribdi bu obunachimiz. Ha. Ko'pchilik ko'p hollarda o'ylaydiki, ya'ni mehnat qilib, og'ir mehnat qilib pul topishim kerak. Og'ir mehnat qilib, ko'p harakat qilib pul topishim kerak deb o'ylaydi. O'zi aslida bu insonni ong osti dasturi bo'ladi. Ya'ni ong osti dasturini natijasi. Shu'rinda Sirena. Sirena, shu'rinda javob berib o'tmoqchiman. Muncha semiribsiz deb yozibdi. Azizam, siz 50 ga qadam qo'ying. 50 yoshlarga qadam qo'ying. Va o'shanda semirmasangiz, men malodets deb aytaman sizni. Tushuntirdimmi? Odam yoshi o'tgandan keyin va Allohga shukr 45 ni ortda qoldirdik, 50 ga qadam tashlayapmiz. Shuning uchun odam yoshi katta bo'lgandan keyin g'odasi ham yoshiga mos bo'lishi kerak. Tushuntirdimmi? Shuning uchun o'zingizni qabul qiling, o'zingizni. Va savollarga javob berishni davom etaman. Azizlarim, agarda sizdagi ong osti dasturlari men ko'p mehnat qilishim kerakdan iborat bo'lsa, unda bilingki, boy bo'lishingiz qiyin bo'ladi. Ya'ni siz mehnat qilasiz, erta-yu kech mehnat qilasiz, lekin siz topgan pul zo'r bazo'r sizni yopadi. Siz topgan pul zo'r bazo'r sizni yopadi. Tushuntiryapmanmi? Manda oldinlari bu dasturlar bor edi. Men ham oldinlari o'ylardimki, ko'p mehnat qilishim kerak ekan, pul topishga deridim va haqiqatdan ham ko'p mehnat qilardim. 12 soatlab ishlardim. Sartaroshxonada ertalabdan kechgacha 12 soatlab ishlardim. Bilasizlarmi, uyga kelar edim, zo'rg'a uyoq buyoq ishlarni qilib, farzandimga ovqat qilib, hali ertalab soat 6 da yana ishga uyg'onar edim. Va o'sha vaqtlar men boy bo'lishni xohlaganman. Pulim ko'p bo'lishini, pulim yetishini xohlaganman, chunki pulim yetmas edi menga. Aytmoqchimanki, meni ong osti dasturim o'zgarganidan so'ng meni katta pullarga bo'lgan ishonchim o'zgardi. Ya'ni hozirgi kunda men dasturlarim boshqacha.
Men hozirgi kunda har bir soatimni qadrini bilishni o'rgandim. Vaqtimni qadrini bilishni o'rgandim. Shunday ekan, azizlarim, sizda agarda pul bilan bog'liq bo'lgan muammolar bo'lsa, ya'ni harakat qilib ham katta pul topa olmayapsizmi? Unda to'siqni topish kerak. Qaysi to'siq sizga xalaqit beryapti? Qaysi blok sizga xalaqit beryapti? Qaysi blok, qaysi to'siq sizni katta pulga chiqishingizga ruxsat bermayapti? Tushuntiryapmanmi? Ya'ni fikrlaringizni kuzating. Sizni fikrlaringiz sizning dasturlaringizni ko'rsatadi. Juda ko'pchilik qayerdan topaman blokni, qayerdan topaman buzg'unchi e'tiqodni degan savol berishadi. Mana shu fikrlaringizni kuzatishdan topasiz, chunki sizning fikrlaringiz sizning dasturlaringiz bo'ladi azizlarim. Tushuntirdimmi? Va Izabelia treningi davomiyligi necha oy deb so'rabdi yana bir obunachimiz. Izabelia treningimizga oid savol yuborishdi. Izabelia treningimiz 6 oylik ongni qayta dasturlashga qaratilgan meditativ texnikalardan iborat bo'lgan trening. Bu treningda 90% o'quvchilarimiz yuqori natijaga chiqqan. Shu sababdan Izabelia treningimiz o'quvchi, ya'ni unga qabul doim bo'ladi va hozir qabul ochildi. Faqat narxlar turli xil bo'ladi. Qabul ochilganda boshida narx arzon, keyinchalik narxlar ko'tariladi, chunki guruhlarimiz yig'iladi. Ya'ni 6 oy siz ongingizni qayta dasturlab, o'zingizga yordam berib, hayotingizga katta pullarni tortib olishingiz mumkin. Bu isbotlangan bugungi kunda. Va moddiy tomonlama ko'p qiynalaman, pulimni barakasi yo'q. Nima qilsam bo'ladi deb yuboribdi yana bir obunachimiz. Pulni barakasi nimada? Mana qaranglar, qachon pulni barakasi bo'lmaydi? O'zingiz kuzatganmisiz? Mana sizning qo'lingizga pul keldi, ko'p pul, sizda bir pasta motivatsiya ko'tariladi. Ichkaridan motivatsiya ko'tarilib, siz bir pasta shu pulni ishlatkingiz kelib qoladi. Kuzatganmisizlar? Narsalar olgingiz keladi, kiyim-kechaklar olgingiz keladi, pulni sarflashni, tezda-tezda sarflashni istaysiz. Bu nimadan? Buni sababi aslida sizni qo'rquvingiz. Ya'ni ost ongda dastur bor. Pulim ko'p bo'lsa, yomon odamga aylanishim mumkin. Pulim ko'p bo'lsa, bolalarim yo'ldan buzilishi mumkin degan dastur bor. Shuning uchun sizni qo'lingizga pul keladi va siz bu pulni bir pasta ishlatib qo'yasiz. Keyin esa xuddi pulni barakasi yo'qdek bo'ladi siz uchun. Ya'ni barakasi yo'q, pulim bebaraka bo'lib qoldi deb aytasiz, lekin o'zi aslida pulni ishlatishni asl sababi, ya'ni katta miqdorda kirimdan ko'ra chiqimni katta bo'lishini asl sababi ost ongdagi qo'rquv bo'ladi. Ya'ni ishlat, ketqiz pulni, puling ko'p bo'lmasin, yo'ldan buzilib ketasan. Ishlat, sarfla pulni, puling ko'p bo'lmasin, yomon yo'lga kirib ketadi bolalaring degan qo'rquvlar bo'ladi, xavotir, qo'rquv. Va o'zingiz anglamagan holda pulni sarflashni boshlaysiz-da, keyin pulimni barakasi yo'q deb o'ylaysiz. Ya'ni bu qo'rquvlarni topib yechish kerak. Qo'rquvlar topilib, yechilib, o'rniga qayta foydali dasturlar yuklangandan so'ng bunday insonlar qo'liga kirim, katta pul, katta daromad kirib kelishni boshlaydi. Katta imkoniyatlar, ko'p imkoniyatlar ochilishni boshlaydi. Ya'ni keyingi savolimiz, ustoz, biznes boshlashdan qo'rqaman. Har safar boshlab tashlab ketaman degan deb savol yuboribdi obunachimiz Slayplay deb yozilgan niklarida. Qarang, mana siz aytayapsiz, biznes boshlashdan qo'rqaman. Chunki siz o'ylayapsizki, menda o'xshamaydi deb. Ya'ni fikringiz o'zingizga nisbatan fikringiz past
Ya'ni o'zingizga past nazarda qaraysiz. O'ylaysizki, men yetarli darajada biznesmen emasman. Men yetarli darajada bilimga ega emasman. Men oxiriga olib bora olmayman. Men yetarli darajada professional emasman. Ya'ni o'zingizga bo'lgan e'tirozlar juda ham ko'p. O'zingizga bo'lgan qarshiliklar juda ham ko'p. Shu sababdan siz biznesni tashlab ketasiz. Lekin sizga bir xush xabarim bor. O'zingizni tan olishni va o'zingizdagi biznesga bo'lgan to'g'ri dasturlarni rivojlantirishni boshlasangiz bo'ladi. Chunki bir vaqtlar men ham biznes ochar edim, yopar edim. Ocharadım, yoparadım, oylaradım ki meni qolumdan kelmaydi. Men bunu qilolmayman deb oylaradım. Lekin ongimni qayta dasturlaganimdan so'ng, ruxsat berganimdan so'ng o'zimga business woman bo'lishga bugungi kunda Allohga shukr bir emas 4 ta biznesni boshqaraman, ya'ni 4 ta proyektim bor. Shuning uchun ham men o'zimni bemalol business lady deb ayta olaman. Va siz ham biznesingizni boshlab ketishingiz mumkin qo'rquvlardan xalos bo'lgan holda. Qo'rquvlarni qo'yib yuborish kerak, qo'rquvlardan qutulish kerak. Ana o'shanda siz ham biznesingizni rivojlantirib keta olasiz. Men 25 yoshdaman, uylanganman. Bu treningda o'qisam bo'ladimi? Albatta, o'qisangiz bo'ladi. O'qishingiz kerak. Bu treningda o'qishingiz muhim. Nima uchun? Chunki siz oila boqishingiz kerak, siz erkak kishisiz. Siz oila boqishingiz kerak. Siz farzandlaringizni komil inson bo'lishi uchun qandaydir repetitorlar olib, qayerlardadir o'qitib, yaxshi joylarda o'qitib, ularga bilim olishiga yordam berishingiz kerak. Ya'ni sizni zimmangizda katta mas'uliyat bor. Shuning uchun aynan sizning dasturlaringiz to'g'ri bo'lishi kerak. Sizning dasturlaringiz to'g'ri bo'lsa, sizda pul bilan bog'liq bo'lgan buzg'unchi bloklar yo'qolsa, o'shanda hayotingizga butun oilangiz uchun yetadigan pul mablag' kirib keladi. Tushuntiryapmanmi? Pul yig'a olmayapman, nima maslahat bera olasiz degan savol kelibdi. Pul yig'a olmayotganingizning sababi tepada aytib o'tganim qo'rquv. Ya'ni sizda qo'rquv bor. Mana bunday bo'ladi. Qanday ishlaydi shu vaqtda ong? Kuzatganmisiz? Mana siz pulni qo'yib qo'yasiz deb qandaydir zo'r narsa uchrab qoladi. Pulingiz sal yig'ilgandan keyin, masalan, siz 1000 dollar yig'ib, 1.5 ming dollar yig'ib iPhone olmoqchisiz. Misol, oddiy bir misol. Olmoqchisiz deb va siz 1000 dollar pul yig'ib qo'ydingiz. Endi sizga fikr kelishni boshlaydi. Ongingiz aytadi: "Ana 1000 dollar puling bor-ku, bor ishlat, yana yig'ib qo'yasan" dedi. Yana sizga fikr keladi: "Ana aniyaqa qo'yib qo'ygan puling bor, ishlat uni, keladi yana pul. iPhone olasan, hech qisi yo'q, yana go'y olasan" dedi. Sizga shunaqa fikrlar orqali ong sizni o'sha pulingizni ishlatishga chorlaydi. Va siz bilmagan holda ishlatib yuborasiz pulni. Shu bilan iPhone olish orqaga suriladi, bir marta orqaga suriladi, ikki marta orqaga suriladi, uch marta va oxiri siz nima deysiz? Bo'ldi, olmayman shu iPhone deysiz. Kimda bo'lgan shunaqa holatlar? Mana kimga tanish bu holatlar? Men xuddi men aytganday bo'lgan bo'lsa, agar plus plus bosib yuboringlar, ya'ni ongingiz sizga fikr yuboradi va siz bu fikrlarga quloq solgan holda pulni ishlatib yuborasiz. Aslida bu ongingizni himoyasi bo'ladi, ya'ni u sizni himoya qilyapti. Ongingiz o'ylayaptiki, hozir buni puli ko'payib ketsa, bu pul yig'ishni o'rgansa, bu puldor boyvacha bo'lib ketsa, keyin men buni qanday himoya qilaman? Keyin buni qanday qilib qo'riqlayman? Keyin bu yomon yo'lga kirib ketsa-chi? Keyin bu farzandlari yomon yo'lga kirib ketsa-chi? Degan qo'rquv xavotirda ong sizga ruxsat bermaydi katta pulga chiqishingizga. Tushuntiryapmanmi? Shuning uchun azizlarim, bu ham aslida pul yig'a olmaslik ham sizning
qo'rquvingiz bo'ladi. Plusiklar ketdi, malatsiya azizlarim. Demak, sizlarga bu aytgan narsalar tanish, men aytgan narsalar. Ushbu kurs bitiruvchilari orasida erkak kishilar ham bormi degan savol kelibdi? Ha. Ushbu kurs bitiruvchilarining orasida juda ham ko'p erkak kishilar bor. Bizda hatto vrachlar o'qiydi, bizda hatto biznesmenlar o'qiydi, yuristlar, advokatlar o'qiydi bu treninglarimizda. Ular tushunishadi ong osti dasturlari qanchalik inson uchun muhimligini. Shu sababdan ular bu kurslarga kelib, o'qib, ongini qayta dasturlab, texnikalarni bajarib, juda ham chiroyli natijalarga chiqishadi va bunday o'quvchilarim bilan men efirlar o'tkazdirganman. Bu efirlar Instagram sahifalarimizda bor, kirib, qidirib ko'rib topishingiz mumkin. Shuning uchun bemalol erkak kishilar ham kelib o'qisa bo'ladi. Va keyingi obunachimiz qarzdorlik sabablari to'g'risida ham gapirib, sabablari to'g'risida nima maslahat bera olasiz? Umuman qarzdorlik bu nima bu? Ya'ni pul berish va pul olish birodan qarzga shifoladim. Ya'ni siz kimdandir qarzga olyapsiz, kimgadir qarzga pul beryapsiz. Bu nima? Qanday jarayon bo'ladi shu vaqtda sizda? Siz birovga pul berganingizdan keyin u pulni kutishni boshlaysiz. To'g'rimi? Sizda nima bo'ladi? Ana mandan pul oldi, endi qachon olib kelar ekan? Mana hozir menga pul kerak, ammo bu pulni hali ham bermayapti. Men hozir men pulni borib so'raymikan yo so'ramaymikan? So'rasam xijolat bo'lsa-chi? So'ramasam o'zimga ham kerak bu pul. Kimga tanish bunday fikrlar? Shunday fikrlar sizlarda bo'lganmi? Iltimos, bir-bir raqamlarni bosib yuboringlar. O'zi aslida bu vaqtda qanday jarayon bo'lyapti? Sizni e'tiboringiz pulni ketganiga qarayapti. Ya'ni pul ketdi. Menga kerak, lekin yo'q deyapsiz. Menga kerak, lekin yo'q deyapsiz. Pul ketdi deyapsiz. E'tibor qayerga qaratilsa, o'sha yerda yaratilish bo'ladi. Siz birovga qarz bersangiz ham, siz doim qarzga kirib ketaverasiz. Chunki sizning e'tiboringiz pulni ketganiga qaraydi. Shuning uchun sizda pul ketaveradi, ketaveradi. Ketaveradi. A siz tushunmaysiz, nega mendan pul ketib boryapti deb? Nega odamlar mendan doim qarzga pul so'rab keladi deb? Nega odamlar qarzini hech qachon menga qaytarmaydi deb yuraverasiz? Aslida olganda qarz bu yomon energiya. Endi siz birovdan qarz oldingiz, to'g'rimi? Agarda birovdan qarz olsangiz, sizda qanaqa fikrlar bo'ladi? Hay palonchini pulini berishim kerak. Hay palonchi undan pul olgandim, pulini berishim kerak. Ana o'shani pulini berishim kerak-da. Men o'shandan pul olgan edim-da. Men o'shandan pul olganman-da deb doim kimdandir olgan qarzingiz haqida o'ylashni boshlaysiz. To'g'rimi? Nima bo'lyapti shu vaqtda? E'tiboringiz qarzga qaratilyapti. E'tibor qayerga qaratilsa, o'sha yerda yaratilish bo'ladi. E'tibor qarzga qaratilsa, azizlarim, sizning hayotingizda qarzlar ko'payaveradi. Xo'sh, endi nima qilish kerak? Qarz bermaslik kerakmi? Aha, qarz bermaslik kerak. Qo'lingizdan kelgan pulni sovg'aga berib yuboring va uniting. Lekin qarzga pul bermang. Agar sovg'aga bera olmaysizmi, unda bermang. Chunki qarz energiyasi bu yomon energiya. Shu sababdan bu yerda ham ko'p hollarda noto'g'ri dasturlar ishlaydi. Masalan, yaxshilik qilgingiz keladi. Men yaxshilik qilay deysiz, yaxshilik qilgingiz keladi. Hattoki o'zingizdan ortib, ya'ni o'zingizda bo'lmasa ham birovga qilgingiz keladi o'sha yaxshilikni. Aslida yaxshilik qilishda qanday maqsad? Men yaxshi inson bo'lay deydi ongiz. Ya'ni yaxshi inson bo'lishni istaydi. Savob olishni istaydi. Yaxshi inson bo'lishni istaydi. Endi sizga savolim. Yaxshi inson bo'lishni istagan vaqtingizda siz o'zingizni yaxshi inson deb bilasizmi? Ya'ni o'zini yaxshi inson deb bilgan odam u boshqalarga o'zini yaxshi ko'rsatishni istaydimi? U biladi-ku o'zini yaxshiligini. Tushunyapsizlarmi? Tushuntira olyapmanmi? E'tibor qaratinglar. O'zini yaxshi inson
emas deb o'ylagan odamlar doim hammani quvalab yetib olib yaxshilik ulashgisi keladi. Chunki ular o'zini men yaxshi inson emasman deb o'ylashadi. O'zini qabul qilishi qiyin bo'ladi. Shuning uchun bu yerda ham bu insonlar avvalambor o'zini qabul qilishni o'rganishi va undan keyin yaxshilikni beminnat qilishini tavsiya etaman. Va bu yerda ham buzg'unchi bloklar va dasturlarni o'zgartirish kerak bo'ladi. Shunda, agarda siz o'zingizni men yaxshi insonman deb qabul qilsangiz, unda siz birovga yaxshilik qilish uchun qarzga pul bermaysiz. Sovg'a uchun berasiz, beminnat berasiz, berasiz, unutasiz. Tushuntiryapmanmi? Va endi keyingi savol, ushbu kurs bitiruvchilari orasida erkak kishi bormi? Ha, bu savolga javob berdim. Va qarzdorlikni sabablari to'g'risida ko'proq so'zlang, iltimos. Hozir buni sizlarga tushuntirib berdim. Qarzdorlik, ya'ni qarz berish, yaxshilik qilish, bu minnatli, ya'ni siz yaxshilik qilyapsiz, lekin minnatli yaxshilik qilyapsiz, qaytarib ber deb yaxshilik qilyapsiz. Yoki bo'lmasam, siz qarz olyapsiz-da, qarz energiyasiga kirib ketyapsiz. Bu ham yaxshi emas. Ikkalasi ham qarz bilan bog'liq va qayerga e'tibor qaratilsa, o'sha yerda yaratilish bo'ladi. Pul topaman, lekin dori lecheniyaga ketadi. Puli borlar kasal bo'ladi. Blogini yechishni o'rgating. Puli borlar kasal bo'ladi. Bu blog har xil bo'lishi mumkin. E'tibor qaratinglar. Bloglar 4 toifaga bo'lingan. Ya'ni hayotiy, ajdodiy, tarixiy va karma, ya'ni taqdiriy bloglar bor. Va sizni blokingiz qay uravinda joylashgan bo'lsa, aynan o'sha daraja bilan, o'sha usul va uslub bilan ishlanishi kerak. Ya'ni men sizga hozir umumiy aytsam, raskopkaviy texnikalar qiling, blokni yeching desam, xato qilgan bo'lishim mumkin. Chunki bu raskopkaviy texnika hayotiy bloklarni yechishga qaratilgan bo'lishi mumkin va siz texnikani bajarasiz, bir marta bajarasiz, ikki marta bajarasiz, uch marta blokim yechilmadi-ku deysiz-da, xafa bo'lasiz. Shuning uchun oldin bu blok, bu dastur qaysi uravinda ekanligi aniqlanishi kerak. Bu maxsus texnikalar bilan qadam-qadam aniqlanadi va turli xil raskopkalar bilan, chunki turli xil raskopkalar bor bizda. Digin 1, digin 2, digin 3, digin 4, har bir raskopka nimagadir qaratilgan. Shuning uchun maslahatim, Izabeliya 14 ga kelib o'qing, barcha texnikalarni oling, bajaring, bloklaringizni yeching, hayotingizni o'zgartiring. Uy bekasiman, bilaman, kimdir menga pul bermasa, menda yo'q. Juda qiyin bu hol. Bizda juda ham ko'p uy bekalari o'qishadi va bilasizlarmi? O'zingiz hozir bu yerda yozganingizdek, qandaydir nimadir bo'lib qoladi, qayerdandir ularga pul kelib qoladi. Qayerdandir pul keladi, qayerdandir pul keladi. Turmush o'rtog'i beradi, akalari beradi, ukalari beradi va ularda ma'lum miqdorda pul yig'iladi. Pul kanali ochilgandan so'ng pullar kelishni boshlaydi. Ma'lum miqdorda pul yig'iladi deb va ular shu pulni olib, keyin shu pulga qandaydir biznes ochishadi. Juda ham ko'p bo'lgan bunday o'quvchilarimiz Izabeliya 14 da. Ya'ni pullar keladi, ular pulni yig'ishadi deb o'ziga kichkina biznes ochishadi. Keyin shu kichkina biznesi orqali ular o'zlariga doimiy pul kelish manbayini yaratishadi. Ya'ni bunday ham bo'lishi mumkin. Qachonki siz dasturlaringizni o'zgartirsangiz, hayotingizda turli xil ajoyib voqealar ro'y beradi. Ya'ni imkoniyatlar cheksiz ochiladi. Qanday qilib ko'p pulga bog'langan qo'rquvni yengsa bo'ladi ustoz? Tepasida aytib o'tdim. Katta pulga, ko'p pulga bog'langan qo'rquv qaysi uravinda joylashgan?
Agarda bu qo'rquv ota-onangizdan kelgan bo'lsa, ya'ni ajdodiy dastur bo'lsa, ota-onalaringizdan kelgan bo'lsa, unda bu boshqacha ishlanadi. Agarda bu qo'rquv hayotiy bo'lsa, bu sizni hayotingiz davomida paydo bo'lgan bo'lsa, unda bu boshqacha ishlanadi. Tushuntiryapmanmi? Shu sababli siz qo'rquvingizni, ya'ni men bir og'iz mana bunday qiling deb uni yechib tashlab bo'lmaydi, chunki dasturlar, bloklar ost ongda joylashgan, ong ostimizda joylashgan bo'ladi. Va mana shu ost ongga tushib, blokni yechish bu juda ko'p texnikalar, mashqlar, yozma mashqlar va qadamlar hisoblanadi azizlarim. Tushuninglar. Shuning uchun bu yerda sizga affirmatsiyalar tavsiya etishim mumkin. Bu yerda sizga turli xil texnikalar tavsiya etishim mumkin, lekin oldin qaysi uravinda dastur joylashganini aniqlash kerak. Hayotiymi, ajdodiymi yoki bo'lmasam tarixiymi? Ya'ni dasturlarni o'zini uravinlari bo'ladi azizlarim. Va undan keyingi savolimiz qancha harakat bu savollarga javob berdim? Bu savollarga javob berildi. Pullarga ochilish haqida suhbat qiling debdi. Yana bir obunachimiz va mana sizlarga ana o'sha pullarga ochilish uchun suhbat bo'ldi. Azizlarim, endi esa meni 3-4 minut vaqtim bor. Mana shu 3-4 minutda sizlarni savollaringizga javob beraman. Savollaringizni yuborishingiz mumkin. Pullar bilan bog'liq bo'lgan savollaringizni yuborsangiz, savollaringizga javob beraman. Azizlarim, ko'rib turganingizdek, hamma to'siq sizning bloklaringiz natijasi bo'ladi. Izabella 14 treningimizga hozir qabul ochildi. Arzon chegirma narxda qabul ochildi. Va siz kelib, Izabella treningimizda o'qib, undan so'ng chiroyli natijalarga chiqishingiz mumkin o'quvchilarimiz singari. Allergiya haqida efirim bor, Mohidil kirib efirimni ko'ring, ya'ni mana shu Instagramda allergiya haqida efirim bor. Kirib efirni ko'rishingizni maslahat beraman, shunda barcha savollaringizga javob olasiz. Izabella treningimiz hozir qo'shilsangiz $150 narxi, 6 oy davomida sizlarga har kuni texnikalar beriladi, har kuni meditativ texnikalar, vazifalar, yozma mashqlar beriladi, guruh ichida kuratorlar sizlarga darsni o'zlashtirishingizga yordam beradi, undan tashqari har hafta man bilan jonli tahlil darslari bo'ladi. 6 oy davomida e'tibor qaratinglar, bu 1 oylik trening emas, bu 6 oylik trening. 6 oy davomida tahlil darslarida har hafta men sizlar bilan Zoom orqali jonli efirda uchrashaman. Sizlarni savollaringizga javob berib, natijaga chiqishingiz uchun nimalar qilishingiz kerakligini shaxsan o'zim kuzatib aytib turaman. Shu sababdan $150 bu tekin. Tekin, hozir O'zbekistonda 1 oylik, 2 oylik treninglar 1 million, 1.5 million bo'lib yotibdi, a sizlarda esa 6 oylik trening. Katta komanda bilan birgalikda katta natijalarga qarab shaxdam qadam tashlab ketadigan treningimiz narxi hozir qo'shilganlar uchun $150. Webinardan keyin bilasizlar bizda webinar bo'ladi. Webinardan keyin narxi $200 bo'ladi. Undan keyin narxi $250 bo'ladi. Bilasizlarmi azizlarim, $250dan ham o'quvchilarimiz sotib olishadi bu treningda, chunki haqiqatdan ham ajoyib natijalarimiz bor. Va yana kimda qanday savollar bor? Men sizga ko'p energiya yuboraman. Uzoq Bergenova va
Şu trening üçün sizge artığı bilen pul kelsin. Maaş aşı üçün nima kılış kerek? Maaş aşı üçün özingizdeki korkularını yengişingiz kerek. Yani siz nangingizde kanaka fikir boladı? Men hazır maaşımı aşırışını sorasam, meni işten haydavarışı mümkün. Meni işten haydavarsa şu pildanam kuruk kalaman. Aylığım aşın iltimas kılsam, menge kandaydır başkaca köz bilen karashni başlaydı. Bu sizni korkularingiz o'zi aslida azizim. Shunaqangi fikr hayollar bo'ladimi ongizda? Demak, sizda shu qo'rquvlar bor. Bu qo'rquvlarni esa Izabella treningimizga kelib yechishingiz kerak. Yeching bu qo'rquvlarni, bu bloklarni. Dars qachondan boshlanadi ustoz jonim? Izabella 14 oktyabr oyida boshlanadi. Mana hozir hech qancha vaqt qolmadi. 2-3 haftadan so'ng boshlanadi Izabella trening. Malatsi. Ishdan bo'sholmayapman, kursga qatnashishga. Azizlarim, dars soat 8:00 bo'ladi, jonli darslar soat 8:00 bo'ladi va shanba kuni bo'ladi. Shanba kuni oddiq kuni. Soat 8 ovqatdan keyin, kechki ovqatdan keyin. Men ishonamanki, bu vaqtda bemalol hamma bo'sh bo'ladi. Undan tashqari har kuni darslar soat 8:00 ochiladi. Ya'ni soat 8:00 siz uyda bo'lasiz. Qolgan darslarni xohlagan vaqtingizda ko'rishingiz mumkin. Sizga qulay bo'lgan vaqtda. Undan tashqari guruhlarimizda kuratorlar, shaxsan men o'zim sizni barcha savollaringizga javob berib, o'qishingizga, rivojlanishingizga yordam beramiz. Azizlarim, 2 minut vaqtim qoldi. Aha, men kursingizda o'qiyapman. Alloh rozi bo'lsin, sizda juda xursandman. Abdulaziz Nur Nurxonov, katta rahmat, katta rahmat. Davlat korxonada ishlaganda qanday maosh oshirsa bo'ladi? Qo'rquvlar yengilgandan so'ng imkoniyatlar o'z-o'zidan ochiladi. Men ham qatnashaman, kutib qolaman. Malatsi. Qarz bermaslik uchun nima qilish kerak? Hozir mendan so'rayapti. Men berishni xohlamayapman. Bu savolga men tepada javob berdim. Qarz berish ham, bermaslik ham bu sizning tanlovingiz. Qarz bersangiz, qarz energiyasiga qarab qolasiz. Shuning uchun maslahatim, qarz bermasdan turib hadiya qiling. Agarda hadiya qila olsangiz. Albatta o'qiyman. Men ham sizni o'quvchingizman. Ilohiy ayol 9:00 deb yozib yuboribdi Dilora Halimova. Bitta guruhda nechta o'quvchi bo'ladi? Guruhlarimizda o'quvchilar ko'p bo'ladi. 150 ta, 200 ta, 250 tagacha bo'ladi. Lekin guruhlarimizda kuratorlarimiz ham ko'p bo'ladi. Kuratorlarimiz 4 ta, 5 ta, 6 tagacha bo'ladi. Undan tashqari menejerlarimiz 3 ta, 4 ta menejerimiz bo'ladi guruhda. Undan tashqari men o'zim ham guruhda bo'laman. Shuning uchun shunday katta komanda bilan birgalikda juda chiroyli natija bo'lishi aniq. Malatsi. Malatsi. Azizlarim, endi agar savollaringiz tugagan bo'lsa, unda bugungi efirni yakunlaymiz. Efirni zapisini ha albatta yuboramiz va shu yerga joylaymiz, yuklaymiz zapisini. Bemalol keyin kirib qayta ko'rishingiz mumkin. Yana aytib o'taman. Sizlar barchangiz katta pullarga loyiqsiz. Bu oson va yengil. Shuning uchun dasturlarni o'zgartiring, hayotingizga imkoniyatlarni tortib keling, katta pullarga ochiling va o'zingiz uchun hamma narsani, yaxshi hayotni ruxsat berishni o'rganing azizlarim. Sizlar bilan keyingi efirlarda yana uchrashguncha.